imzo kompaniyasi butun respublika bo'ylab rasmiy showroomlarini ochish orqali kengayishda davom etmoqda. Navbatdagi showroom Navoiy shahrida paydo bo'ldi. Kompaniyaning maqsadi nafaqat mahsulotlarni sotish, balki ularni imkon qadar samarali taqdim etish va tashrif buyuruvchilarga brend mahsulotlarini sinab ko'rish imkoniyatini yaratishdan iborat. Imzo kompaniyasi mas'ul xodimlari tomonidan navbatdagi markazga dilerlik guvohnomasi topshirildi. Ramziy tasma kesildi. Demak, xush kelibsiz Navoiy shahri aholisi. Mana bugun bizni Navoiyda ham imzo akroyishlarini, derazalarini ofisi ochildi. Bundan biz navoiyliklar juda xursandmiz. Bu eshiklar qulayligi bilan tashqaridagi issiq havolarni o'tkazmasligi, tovushlarni o'tkazmasligi bilan ochilib yopilishlari juda qulayligi bilan bizaga yoqdi. Bu yerda mijozlar uchun barcha turdagi qulayliklar yaratilgan. To'lov usullari har xil, mijozlar xohishiga ko'ra kreditga ham yengillik yaratilgan holatda qilingan. Bizda asosan rom va eshiklarimiz Yevropa standartlariga javob beradi. Bundan tashqari imzo kompaniyasi o'z mijozlari uchun alohida buyurtma berish imkoniyatini, shuningdek ranglar va shakllarning katta assortimentini taqdim etadi. Tabiiyki, bunda mijozlarning har qanday loyihasi haqiqatga aylanishi shubhasiz. Tajribali xodimlar eng qulay va foydali dizayn uslubini tanlashga yordam berishadi. Ma'lumot uchun, brendning tayyor deraza romlari va eshiklari binoni shovqindan himoya qilib, kerakli haroratni saqlab turishga xizmat qiladi.